demak aortani e, pastki ya'ni ravog'ini pastki sohalardan qaysi qon tomirlar rivojlanadi e, degan savol paydo bo'ladigan bo'lsa u haqda ham qisqacha to'xtalib o'tib ketamiz demak aortani pastki e, tarmoqlarida quyidagi qon tomirlar mavjud demak aortani birinchi darsa dorsa lateral tarmog'i bor dorsa lateral tarmog'i bor va uni yon tomondan o'sib chiqqan qanaqa tarmog'i bor lateral tarmog'i demak dorsaatea va lateral xuddi shuni demak qarama qarshi tarafida ham xuddi shu qon tomirlarni juftlari bor demak bular juft qon tomirlar hisoblanadi demak mana to'rtta tarmoq bor va uni old tomonida demak mana bu joydan kelgan qon to'g'ri kelib turib mana bu old teshkchadan chiqib ketadigan bitta yirik tomirimiz bor bu Uh, embrionni oldi tomoni tasavvur qilinglar oldi tomonida embrionni nima turgan edi degan yani, savol paydo bo'lsa bu sariqlik qopchasi edi demak mana bu arteriyamiz yani, bu vitelin arteriyasi deyiladi vitelin vitilin vitelin arteriyasi demak sariqlik qopchasiga yetgan yirik arteriya tomiri hisoblanadi mana bu joyda esa mana bu joyda demak ikkita teshikchamiz turibdi bu joyda ham qon tomirlari mavjud bo'lib bu qon tomirlari ikkita arteriya hisoblanadi buni biz qanaqa arteriyalar deymiz demak bular kindik arteriyalari hisoblanadi demak bular umblikal arteriyalar ya'ni kindik arteriyalar ikkita demak biz o'tgan darslarda gaplashganmiz kindik tizimchasida kindik tizimchasida ikkita qon tomir bor uchta qon tomir bor ikkita arteriya bor bitta vena bor edi demak shu ikkita arteriya qayerdan kelganini bilib olishimiz mumkin demak bular aortadan boshlanadigan tomirlar hisoblanadi mana bu ikkiga ge bo'linib ketgan bu uh, tomirga e'tibor bersak bular demak uh, umumiy umumiy yonbosh arteriyalar hisoblanadi umumiy yonbosh arteriyalar chap umumiy yonbosh arteriya va o'ng umumiy yonbosh arteriyalar hisoblanadi demak bu aortani pastki shoxlarini eng dastlabki variantlari hisoblanadi ho'p endi bu qon tomirlar keyinchalik ixtisoslashib ketadi boshqa qon tomirlarga aylanib ketadi ya'ni qaysilar demak dorsalateral tarmog'imiz mana bu orqa tomondan chiqqan tarmog'imiz bular interkastal arteriyalarga aylanib ketadi ya'ni qovurg'alararo an arteriyalar hisoblanadi qovurg'al har bitta qovurg'ani orasiga o'sib kirgan arteriyalar hisoblanadi mana bu lateral tarmog'i bo'lsa lateral tarmog'imiz keyinchalik uchga bo'linib ketadi uchga bo'linib ketadi eng demak yuqori qismidan eng yuqori qismidan buyrak usti bezi ya'ni suprarenal buyrak usti bezini qon bilan ta'minlaydigan arteriya paydo bo'ladi o'rta qismidan demak renal arteriya paydo bo'ladi ya'ni buyrakni qon bilan ta'minlaydigan arteriya paydo bo'ladi pastki qismidan bo'lsa demak pastki qismidan jinsiy tizilmalarni Ə, reproduktiv sistemamizni qon bilan ta'minlaydigan arteriyalar paydo bo'ladi demak bu joylarda demak jinsiy arteriyalar paydo bo'ladi degan endi oldidagi vitelin arteriyamizni o'rniga bo'lsa bizda qo'shimcha uchta arteriya paydo bo'lyapti demak birinchi arteriyamiz bu seliak arteriya deyiladi hop buni seliak rank deyishadi demak aortani eng yuqori tarmog'idan chiqqan arteriya qon tomiri chiqib turib bo'linib ketadi u chiqqan qon tomirdan eslab qolamiz oshqozon qon oladi jigar qon oladi o't pufagi qon oladi o'n ikki barmoqli ichak qon oladi meda osti bezi qon oladi taloq qon oladi demak yuqorida joylashgan a'zolarni barchasi mana shu qon tomirdan qon oladi ho'p endi pastki qismidan bo'lsa demak pastki qismidan ichaklar qolyapti endi ichaklarni qon bilan ta'minlashimiz kerak bo'ladi ichaklarni qon bilan ta'minlanishi yuqorigi va pastki mezenterik arteriyalar bilan ta ta'minlanadi demak mana bu qon tomirimiz demak superyor superor mezenterik arteriya hisoblanadi pastkisi inferior mezenterik arteriya demak pastkisi inferior mezenterik arteriya hisoblanadi demak mana shu ikkita mezenterik arteriyalar yuqorigi qismi yuqoridan tushadi demak u yerda ingichka ichaklar bor yo'g'on ichakni ko'tariluvchi ko'ndalang tushuvchi qismlari sigmasimon ichak bor hammasini demak yani superior va inferior mezenterik arteriyalar qon bilan ta'minlab beradi inferior mezenterik arteriyani tarmoqlari duglus bo'shlig'i a'zolariga ham ketadi o'sha sidi ufaga ketishi mumkin bo'ladi yoki o'sha to'g'ri ichak e, boshqa jinsiy e, sistemalarda e, terilar teri qismlarini qon bilan ta'minlash mumkin bo'ladi bu ham shu jarayonda qatnashadi demak mana shu arteriyalar hisobiga hazm traktidagi ichaklar asosiy qon oladi endi e'tibor beramiz umbilikal arteriyalarimiz ikkita de, demak kindik arteriyalarimiz o'ng kindik arteriyamiz so'rilib ketadi nimaga chaqaloq tug'ilgandan keyin kindik arteriyarni end keragi yo'q chunki kindik kesib tashlanadi Uh, o'ng kindik arteriyamiz right uh, umbilical so'rilib yo'q bo'lib uh, kindik legamentiga ya'ni kindik boylamiga aylanib ketadi ya'ni medial kindik boylamini hosil qiladi arteriyamiz ichi bo'shab qolgandan keyin bir biriga yopishib devorlari boylam hosil qiladi demak bu bo'ylam uh, kindik boylami o medial o'rta kindik boylamini hosil qilib beradi endi chap arteriyamiz ya'ni chap kindik arteriyamiz bo'lsa keyinchalik superfesial vezikulani qopchani qon bilan ta'minlaydigan yuza arteriyani hosil qiladi buni asosiy vazifasi bu arteriyani asosiy vazifasi cd pufagini qon bilan ta'minlash hisoblanadi demak chap kindik arteriyamiz siydik pushagini qon bilan ta'minlaydigan arteriyaga aylanib ketadi o'ng kindik kindik, uh, kindik arteriyamiz bo'lsa albatta bu boylamga aylanib ketadi demak mana shu aortadan chiqadigan avortani pastki shoxlaridan chiqadigan arteriyalar hisoblanadi